Yosh bolalar g'isht bilan o'ynamayapti, balki uni yasayapti. Sahardan shomgacha har kuni ular g'isht quyadi. Shu yo'l bilan ota-onalariga yordam beradi. Oilalardan biri g'isht zavodi egasidan 10 yilcha oldin 1500 dollar qarz olgan. Hozirgacha shu qarzni uzaman deb oilaviy g'isht solish bilan band. Hayotimdan to'yib ketdim. Do'konlardan hech narsa ola olmayman. Zavod egasi ham pul bermaydi deydi. Bolalarning otasi Razi Xon. Bolalar esa taqdirga tan berishga majbur. Dadam shu yerda bir o'zi yashaydi. Agar akalarim bo'lganda men maktabga borgan bo'lardim deydi Sabila ismli qizaloq. Majburiy mehnat taqiqlanganiga qaramay zavod egasi bundan xavotirda emas. Ular bu yerda qamalib o'tirgani yo'q, qarzlarini uzish uchun ishlashyapti deydi zavod vakili Samiyulloh. Viloyat gubernatori ham vaziyatdan bexabar ekan. Aniqroq ma'lumot yig'ib ko'raman. Odamlarning muammolariga quloq tutish va ularga yechim topish mening ishim deydi viloyat hokimi Salim Xon Kunduzi. Bu oila hayoti Amerika ovozining Asha telekanalida yoritilgach, dunyo bo'ylab ko'plab odamlar ularga yordam berish uchun pul yig'di. Muxbir Zabihulloh G'oziy boshqa jurnalistlar bilan zavodga yana borib, ikki oilaga yordam qo'lini cho'zdi. Bu bolalar ortiq bu yerda ishlamasligi kerak. Ular maktabga borishi kerak deydi bu yerga kelgan faollardan biri. Oila boshliqlari farzandlarini maktabga yuborishga va'da berdi. Qarzimni uzishga harakat qilayotgan edim. Endi qarzim yo'q. Kattalari men bilan ishlaydi, lekin yoshlari maktabga boradi deydi ikkinchi oilaning rahbari Burxoniddin. Yoshmar va quvonch ko'z yoshlarini yashira olmadi. Juda xursandman, maktabga boraman deydi u. Moliyaviy yordam bilan birga ko'pchilik zavodga oilalar uchun oziq-ovqat ham olib keldi. Afg'onistonda majburiy mehnat taqiqlangan, ammo mamlakat bo'ylab bunday amaliyot keng tarqalgan. Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi uchun.